Aziz do'stlar, mana ko'rib turganingizdek, Toshkent, Rossiya, Rossiya, O'zbekiston yo'nalishi bo'yicha sifatli reysli avtobuslarimiz. Toshkent shahrining o'zidan prямой Rossiyaning barcha shaharlari aloqa etgan sifatli reysli avtobuslarimiz. Kimda-kim shunaqa sifatli avtobuslardan davlat tomonidan qo'yilgan avtobuslardan через bilet orqali ketmoqchi bo'lsa, yana avtobuslarda, shikarli avtobuslarda kelib ketmoqchi bo'lgan fuqarolarimizga bemalol ekranga ishonch raqamlarini qo'yib qo'yganmiz. Telefon qilinglar, bog'laninglar, kelinglar. Tanlovda adashmanglar. Mana inshaalloh reysli avtobusimiz bugun yo'lga chiqyapti.